Assalomu alaykum, Xorazm chorva olamini uzoq yaqindan kuzatib keltirgan yurtdoshlar, bugun sizlarga dehqonni uyini toza tug'ilgan mo'jagi bilan sog'in sig'ir, sutni ham zo'r beradi deydilar. Xudo xohlasa 10 litr sutini pisandli berib turibdi. Assalomu alaykum, og'a aka. Yaxshimisiz? Yaxshimi, og'a? Sog'omatmisiz? Xudo xohlasa o'zimizni Messi molni zo'rini xalqqa sotib olib qo'yibsizmi ulang? Ava. O'jak qachon tug'ilgan buni, og'a? Azonda tug'ilgan. Azonda tug'ilgan, ang? Mana kindiklar ham hali qatma. Kindiklarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Arka tomondan ko'rinishlari. Molimizni farishtalik qop-qora mol ekan. Cho'rni piyostraga o'xshaydi. Yana sutlar ham oqib turibdi hali. Manzil Xorazm, Shovotda. Og'a, uni bahasini necha so'm deb qo'yamiz buni? 35. Qayting buni, og'a, kelishtirib ayting. Yurtdoshlara. 1 million? Ava. 1 million emas, 32 ga bitaming? Yo'q. Necha so'm bitar, og'a? Men 1 million qaytib beraman. 33 million. 33 million, ay. Dastlabki xizmati necha bo'ladi, og'a? Dastlabki любой bir. Olib borib berasizmi o'zingiz? Olib borib beraman. Ina. Xorazm bo'ylab 33 millionni ichida aytilgan yerdan olib borib beramiz. G'amiz Urganchdan chiqincha. Bu yoqimiz Qo'ng'irot, bu yoqi Urganchdan chiqincha deydi. Bo'lmasa, og'alar, videomiz izini hozir yana bir o'kizcha jo'jagimiz bor, shuni qo'yaveramiz. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Bulardan shu 4 o'kiz sotib olib qo'yilayotir. So'ymaxon ham bo'ladi ekan bu yoq chetdagilar, doyog'lari. Xudo xohlasa ko'rib kuzatib boringlar. Kanalimizga like, подписка bosishni unutmanglar. Xudo xohlasa sizlarga baholari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Ina. Bu yoqda eng gigant bo'lgan o'kizimizdan boshlasak, ina. Yana arka tomondan ko'rinishlari. Balandligi 1,40 atrofida ekan, 1,40, 1,5 metr bor ekan. Yana 1,45 plus alsangizlar ham bo'ladi. Bahosini 27 million so'm aytilib turibdi, og'alar. Ustunda kelib ko'rib olsangizlar ham bo'ladi. Manzil Xorazm viloyati, Shovot tumanida. 27 million so'm aytilgan baholardan qaytib kelishib beramiz dedi. Xorazm bo'ylab бесплатный доставка xizmatlari bor dedi. Keyingi navbatdagi o'kizimiz yana balandliklari bo'lgan shu 1,5 metr, 1,40 atrofida ekan. Uni qorinlari nima bo'lmasa ham нормальный ekan, oldindan ko'rsangizlar bo'ladi. Mana uyda yemlanib boqilib turgan. Buni bahosini 25 million so'm aytib turibdilar. Ustidan ko'rinishlari. Hozir oldindan ham bir qator ko'rsatamiz. Keyingi navbatdagi o'kizimiz ina. Mana uzunliklarini ko'rishlaringiz mumkin. Uzunasi uzun ekan buni. Bu ham o'kiz. Ina ust tomondan ko'rinishlari. Buni bahosini 22 million so'm aytib turibdi ekan. Buni balandliklari taxminan 1,30 bor ekan. 1,30, 1,35 plus. 1,40 atrofida, 1,30 bilan 1,40 ni atrofida. Navbatdagi keyingi o'kizimiz yana arqa tomondan ko'rinishlari, balandliklari 1,25, 1,30 bor. Bemalol kelib ustida ko'rib olishlaringiz mumkin. Yana uzunliklarini ham bemalol ko'raverasizlar, stakan tuyoq. Buni yemlamak bo'ladigan bu zo'r narsa ekan. Hozir yana oldindan ham bir qatori ko'rsatamiz. Mana oldindan ko'rinishlari. Mana. Bemalol ko'raverasizlar. Og'alar. Mana bu yoqdagini eng birinchi doyoqni 27 million so'm aytildi. Aytilgan bahodan qaytib kelishib beradigan yerlari bor. Bu yoqda keyingisi 25 million so'm aytildi. Yana ikkisini bo'yi почти bir xil ekan. 1,5 metr, 1,40 o'rtasida 2 million разница yetadi ekan. Просто qorin uchunmi? Orqa jaldiroq yem olganda. Buni bahasi 22 million so'm aytilib turibdi. Buni balandliklari ham 1,35, 1,40 atrofida. Yana navbatdagi o'kizimiz buni. Keyingisi. Yana buni 20 million so'm aytilib turibdi. Buni bo'ylari 1,30 atrofida, 1,25, 1,20, 1,25 olinglar 30 atrofi uzoqi balanti. Yana 20 million qaytib kelish bir 4 o'kizimiz ham Xorazm bo'ylab bесплатный доставка xizmatlari bor. Agar o'zlaringizga ishonch hosil etaman desangizlar, Xorazm viloyati, Shovot tumani, Cho'qli qishloq, Ogohiy mahallada egalari bilan kelib ko'rib ustunda savdosini qilsangizlar ham bo'ladi. Bu yoqda yana bir o'kizimiz bor ekan, xudo xohlasa. Buni ham ko'rib ba'zi baholarini aytamiz. O, bu Anguso gibridga o'xshab ketadi ekan bu. 37 million. Buni balandliklari 1,5 metr, 1,60. 150, 160 atrofida ekan. Orqa tomondan ko'rinishlari, yilliliklarni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Og'a, buni bahasini necha so'm aytib tursiz? 40 million, sizlardan kelsa 3 million скидка si bor. Ha, bizning odamimiz aytib kelsa, 3 million скидка. 3 million скидка si bor ekan. Omadli bekatdan ko'rib keldim desangiz, 37 million so'm. Undan ham qaytib kelishib berasiz axir, to'g'rimi? Silab beraman, ko'nglime yatsa bo'ldi. Kelgan odam. Bo'ldi yana. Xudo xohlasa, законный savdo qilsangizlar, kelishib beradilar. Доставка xizmatlari Xorazm bo'ylab. Hamma yeri. Xorazm bo'ylab yana бесплатный доставка xizmatlari bor. Og'alar, buni живой вес i taxminan necha keladi buni, og'a? Ay, shu 600 tenda keladi. 600 dan baland keladi axir, a? Ava. 600 dan baland ekan. 600 o'rtasi, 600 dan yuqori pastda keladi. Ha, 600 dan sal past yoki baland kelishi mumkin ekan. Mana o'lchagi yo'qmi? Pastda telefon nomerlariga bog'lanaverasizlar, og'amiz bilan savdosini qilasizlar. Bo'lmasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.